Mutaxassis sifatida quyidagi mashqlarni men homilador ayollarga bajarishlari uchun tavsiya qilmoqchiman. Undan tashqari yoshi katta xotin-qizlarimiz ham bajarsa bo'ladi. Bu mashqlar tomirlar tortilishini oldini oladi hamda butun organizmdagi mushaklarni cho'zilishiga juda ham yaxshi foyda beradi. Birinchi mashqimiz, oyoqlarimizni to'g'ri tutamiz, tizzalarimizni bukmaymiz, qo'llarimizni orqaga tayangan holatda oyoqlar uchini cho'zamiz. 1 2 3 sanaymizda 4-chi martada yana dastlabki holatga qaytamiz. Har bir mashqni 8-10 marta bajarish lozim. Ya'ni ketdi 1 2 3 4 dastlabki holat. Bu mashqimiz oyoq uchini cho'ziladi. Oyoqlardagi har bir o'sha mushaklarni cho'zilishini ularni rivojlanishiga yordam beradi. Boyna yuqoriga aytganimdek, o'sha homilador ayollarda, yoshi katta xotin-qizlarimizda juda ham ko'p uchraydi tomirlar tortishiga ham o'shalarni oldini o'shanaqa kasalliklarni oldini olishga juda ham qulay mashq. Keyingi mashqimiz birin-ketin har bir oyog'imizni oyoq uchini cho'zamiz. Tizzalarni bukmasdan e'tibor beringlar. Tizzalar tekis turishi lozim. Har bir mashq o'sha oyoq uchidagi, oyoqlardagi, bo'g'inlardagi muskullarni rivojlantiradi, ularni cho'zadi. Keyingi mashqimiz oyoqlarimiz juft holatda o'sha oyoq bo'g'inini aylantiramiz, chap, o'ng tomonga aylantiramiz. Keyingi mashqimiz oyoqlarni ochamizda, oyoq uchini cho'zgan holatda oldinga egilamiz. E'tibor beraylik, homilador ayollar uncha oldinga egila olmaydi. Shu sababli qancha imkoniyat darajasida oldinga egilishimiz lozim. Keyin shunga ham e'tibor berish lozim. Homilador ayollar nafas olayotganda albatta burunlaringizdan chuqur nafas olib, oldinga egilib nafasni chiqaramiz og'iz bilan. Yana dastlabki holatga qaytamiz va oldinga cho'zilamiz. Burundan nafas olib qaytaramiz, og'izdan chiqarib yuboramiz. Keyingi mashqimiz qo'llarimizni tepadan, ya'ni o'ng qo'lni chap oyoq uchiga olib kelamiz. Egilish mashqlari. Unda qo'limizdagi bel qismidagi mana shu joyi cho'zilishi shart. Bu ham nafas olishga e'tibor berishimiz lozim. Burundan nafas olib, og'izdan chiqarishimiz kerak. Dastlabki holatga qaytib, qo'llar va oyoqlarni almashtiramiz. Chap qo'limiz o'ng oyog'imiz uchiga cho'zishimiz lozim. 1 2 3 4 dastlabki holat. Yana qaytamiz, joy almashtiramiz. 1 2 3 4 dastlabki holat. Keyin chap qo'limiz 1 2 3 4 dastlabki holat. Keyingi mashqimiz oyoqlarni birgalikda qilib, qo'llarni tepaga cho'zamiz. Ya'ni nafasni burundan olib, oldinga egilib, og'zimizdan chiqaramiz. Qaytamiz 1 2 chiqaramiz. 1 nafasni chuqur olamiz, cho'zamiz qo'llarni. 2 chiqaramiz. Keyingi mashqimiz qo'llar orqaga tayangan holatda har bir oyog'imizni bukamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 mashq tugadi. Keyingi mashqimiz juft oyoqlarimizni birgalikda bukamiz. Meni har bir harakatimga e'tibor beringlar. Oyoq uchini cho'zgan holatda har bir mashqni bajaramiz. Chunki boyna aytganimdek, bular o'sha tomirlar tortishini oldini olish uchun mashqlar. Birgalikda bukamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Keyingi mashqimiz orqaga tayangan holatda qo'llarimiz bilan oyoq uchini cho'zib, oyoqlarni, ya'ni 20 sm bir qarich balandlikda ko'taramiz. 1 2 3 4 qo'yib boramiz. 1 2 3 4 qo'yib boramiz. Ya'ni navbat-navbat oyoqlarimizni mashq bajartiramiz. 1 2 3
4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Endi undan da balantroq ko'tarishga harakat qilamiz. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Mashq tugadi. Keyingi mashqimiz oyoqlarimizni ko'tarib, yana bu tomonga buramiz. Bu mana shu qismdagi, ya'ni tas qismiga juda ham foydali mashq hisoblanadi. Yana qaytamiz. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Yana bir marta qaytamiz. 1 2 3 4. 1 2 3. Mashq tugadi.